Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumiz binolardan foydalanish sifatlari, binolarga tabiiy ta'sirlar va ularning oqibatlari haqida gaplashamiz. Reja: binolarga tabiiy faktorlar ta'siri, tashqi va ichki ta'sirlar, ob-havo muhitining ta'siri, havo namligining ta'siri, seza suvining ta'siri, sovuq temperaturalarning ta'siri, adashgan toklarning ta'siri. Tabiiy omillar ta'siri. Tabiiy omillar ta'siri foydalanish jarayonida har bino ikki guruhdagi omillar ta'sirida bo'ladi. Tashqi yoki tabiiy va ichki sodir bo'layotgan texnologik va funksional jarayonlar bilan bog'liq. Tabiiy omillar juda xilma-xildir. Ular binolarga yer ustida, ostida, alohida va ob-havo, gidrogeologik va boshqa sharoitlarga bog'liq holda turli kombinatsiyalarda ta'sir qiladi. Barcha guruh omillarning ta'sirini to'g'ri hisobga olish bino va inshootlarni loyihalashda ham, ulardan foydalanish vaqtida ham, ularni barpo etishga ham, ulardan foydalanishda ham pul va mablag'larni eng kam sarflagan holda ularning mustahkamligini ta'minlashda juda katta ahamiyatga egadir. Havo muhitining ta'siri. Atmosferada binolarning buzilishiga sabab bo'luvchi chang va turli xil gazlar mavjud. Ifloslangan havo ayniqsa namlik bilan birga qo'shilib, qurilish konstruksiyalarining muddatidan oldin iskirishiga, zanglashishiga yoki ifloslanishiga, yorilishiga va buzilishiga sababchi bo'ladi. Shu bilan birga toza va quruq atmosferada toshlar, beton va hatto metal konstruksiyalar yuzlab va minglab yillar saqlanib turishi mumkin. Havoni ifloslantiruvchilarning asosiy turli yonilg'i moddalarining yonishidan hosil bo'lgan mahsulotlardir. Shuning uchun shaharlar va sanoat markazlarida ko'mir va neft mahsulotlari ancha kam yoqiladigan qishloq nayillarda nayllarga qaraganda metal 2-4 barobar tezroq korroziyaga uchraydi. Dengiz atrofidagi tumanlar, atmosferada xloridlar, sulfat kislota tuzlari va qurilish materiallari uchun zararli bo'lgan boshqa moddalar bo'lishi mumkin. Ammiak va kislorod boshqa deyarli barcha gazlar achchiq va kislota hosil qiluvchi bo'ladi. Keyingisini o'tadigan bo'lsak, binolarga ta'sir qilish tajovuzkorligi darajasi bo'yicha gazlarni 3 guruhga ajratib olamiz. Birinchisi, kuchsiz tajovuzkor. Bunda sulfat oksidi, karbonat, angidrid va 4 fluorli kremniy mavjud. Ikkinchisi, o'ta tajovuzkor. Bunda sulfat gazi hamda sulfat vodorodi. Uchinchisi, kuchli tajovuzkor. Xlor, sulfat angidrid, xlorid kislotasi bug'lari, kislota bug'lari hamda plavik kislota bug'lari. Azot 2 oksidi. Albatta, atmosferaning tajovuzkorlik darajasi ko'p jihatdan nisbiy namlikka hamda havo temperaturasiga, almashuv tezligiga va boshqalarga bog'liq bo'ladi. Havo namligi 50-60% ni tashkil etgan bo'lsa, korroziyaning jadalligi juda kichik bo'lsa, bunda 78% bo'lganda korroziya 100 martaga ortib ketadi. Atmosferaning namligining ta'siri. Material tuzilishining buzilishiga namlik asosiy rol o'ynaydi. U suvning bo'shliqlar va qovoqliklarda muzlab qolishida, shishini, chirishini, korroziyani mexanik yemirilishini vujudga keltiradi. Namlik inshootlarga
ta'sir ko'rsatishning xilma-xilligi bo'yicha universal omil hisoblanadi. Qurilish konstruksiyalarida namlik va tajovuzkor moddalarning kirish uchun eng nozik joylar bu choklar, deraza va eshik qutilarining konstruksiyalarga tegib turgan joylari, turli xil issiqlik ko'priklari hisoblanadi. Aynan shu joylarda ko'pincha konstruksiyalarning yemirilishi imkon beruvchi namlikning faza ko'rinishlari yuz beradi. Konstruksiyalarning namlik darajasi bu suv va muz ko'rinishida bo'lishi mumkin va konstruksiyaning tabiiy namlanishi bu tomchisimon va kondensatsiyali. Tomchili bu suv namlanish yog'in yomg'irning shikastlangan tom orqali qiya yog'ayotgan yomg'ir ta'sirida boshqa konstruksiyalar orqali devorga tushishi, shuningdek yog'ayotgan qorning singib kirishi oqibatida yuz beradi. Yomg'ir suvi nisbatan toza bo'ladi, ammo yog'ingarchilik ifloslangan havo qatlamlaridan o'tib, unda ammoniy tuzlari, sulfat kislota, oltin gurgut kislotasini va boshqa zararli moddalarini birga olib tushadi. Konstruksiya ichiga kirib, uni yemiradi. Devorning tashqarisi toshdan yoki zich beton qatlamidan iborat suv uchun ichiga faqat bir necha millimetr singib kiradi va quyosh nurlari hamda shamol ta'sirida oson bug'lanadi. Havo konstruksiyalarda shuningdek bir qatlamli, yirik o'lchamli konstruksiyalarda yomon ishlangan choklarda yomg'ir namligi devorga chuqur singib kiradi. Hatto xonalar ichiga ham o'tib ketadi. To'suvchi konstruksiyalarning yemirilishida shamol bilan yoqqan yomg'irning roli kattadir. Eski qurilishlarda devorlarning shamol yomg'iri va qum ta'sirida yemirilishi izlarini ko'rish mumkin. Trotuardan tushayotgan suvning sachrashi, devorlarning namlanishi namlanish hududi 50 santimetrga yetadi. Shuning uchun binolarning zich sirtlari sokka qismi eng bo'lmagan suvoqqa chidamsiz g'ishtdan qilingan juda tez yemiriladi. Qurilish materiallari ham tabiiy ham sun'iy tarkib bo'yicha bir jinsli bo'lmagan uchun suv va undagi tuz kislotalari shuningdek shamol ta'sirida ular notekis yemiriladi. Konstruksiyalarning tuz eritmasi bilan ko'p karra uzoq vaqt davomida namlikning bug'lanishi bilan kechadigan namlanish ularning yemirilishini olib keladi. Yer osti suvining ta'siri. Yer osti suvlari tabiatda 3 turda uchraydi. Bug'langan kimyoviy gigroskotik va astmatik, sindirilgan yoki plyonkali, erkin yoki suyuq. Bug'simon g'avoklik bo'yicha katta elastiklikdagi suv bug'i joylarida elastikligi kamroq joylarda ko'chuvchi. Yer osti suvi tuprog'ining mineral va organik zarralari bilan fizik va kimyoviy tarzda o'zaro ta'sirlanadi. Yer osti suvlarining barcha turlari bir-biri bilan o'zaro ta'sirga bo'ladi va biri ikkinchisiga o'tadi. Tuproqlardagi suv doimo konsentratsiyasi o'zgaruvchi va kimyoviy tarkibga ega qo'riqma ega
qorishmadan iborat bo'lib, bu uning tajovuzkorligining darajasida ham aks etadi. Yer osti suvlarining tajovuzkorligi baholab, uning o'zgaruvchan xususiyatini nazarda tutishi kerak. Vaqt o'tishi bilan inshootlarning yer osti qismida suv rejimi o'zgarishi mumkin. Atmosfera yong'inlari tuproqqa singib kirib, yoki buxsimon gigrosinoptik namlikka aylanadi. U molekulalar ko'rinishida tuproq zarralariga molekulyar kuchlar bilan molekulalar ko'rinishida tutib turiladi. Molekulyar ustidan plyonka simon namlikka va tuproqqa og'irlik kuchlari ta'sirida erkin kuchlar ko'chuvchi gravitatsion namlikka aylanadi. Gravitatsion namlik yer osti suvlarigacha yetishi mumkin. Bu bilan uning sathi ko'tariladi. Iqlimni quruq, janubiy tumanlarda yog'ingarchilik bo'lmagan namlikning juda ko'p bug'lanishi munosabati bilan tuproqning yuqori qatlamlarida, ya'ni inshootlarning yer osti qismlari hududlarida suvning minerallashuvi ortadi va suvda sement bilan o'zaro ta'sirlashuvida yoki namlikning bug'lanishida kristallanishiga qodir bo'lgan tuzlar miqdorlarining ortishi yemirilishining boshqa turini kristallanishini vujudga keltiradi. Suvning bug'lanishi va tuproqlarning yog'inlar bilan namlanishi ularda kislorodning harakatlanishiga olib keladi. Buning natijasida muhitning korroziya faolligi ham ortadi. Korroziyaning qaytmas jarayonlarida, masalan, materiallar korroziyasida inshootlar uchun atrof muhit tajovuzkorining hatto vaqtincha ko'tarilishi ham xavflidir. Adashgan choklarning ta'siri. Agar yer osti metal va temir beton konstruksiyalari hech nima bilan himoyalanmagan bo'lsa, ular adashgan choklar ta'sirida yemirilishi mumkin. Yerda va konstruksiyalarda adashgan shaklda o'zgarmas toklar, ishlovchi elektrlashtirilgan temir yo'llarga relslardan elektr energiyaning chiqib ketishi yoki boshqa manbalardan vujudga keladi. Adashgan toklar o'z yo'lida metal konstruksiyalarini truba, quvurlar, kabellar, metal izolyatsiyalarini va tuproqqa nisbatan qattiqroq o'tkazuvchanlikka ega boshqa elementlarni uchratib, ularga o'tadi. Tokning konstruksiyalarga kirgan joyida katod zonasi paydo bo'ladi va tiklanish reaksiyasi kechadi, ya'ni tuproq ishqollanadi. Tok ancha zich bo'lganda esa vodorod ajralishi yuz beradi. Elektr o'tkazuvchiligi yuqori bo'lgan va elektr toki, ya'ni tuproqqa oqib o'tadigan joyda konstruksiyalar anod uchastkalarida hosil bo'ladi. Tuproqqa metal ionlarning oqib tushishi yuz beradi. E'tiboringiz uchun rahmat.